Ya assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Mahmudjon kanali hamda Zo'r bozor kanali ravnoy bratlari. Akavollar, bugun xudo xolasa Andijon avtomashina bozordamiz, kelganmiz bozorga. Akalar, aytib qo'y, bozorni boshdan to'g'ri navestagacha keldim akavollar. Faqat e'tiborlarga Gentra'larda hozir namoyish etamiz. Gentra, Lacetti, Cobalt, Nexus'lar ham turibdi bu yerlarda akavollar. Polni sovg'alarni qilamiz akavollar, e'tiborlarga namoyish etamiz. Akavollar, like bosib qo'ysizlar. Agar mana shu joyga like bosganingizda mana ishi turibdi yuqori toychoq, katta bolalarni toychog'i. Mana shulardan boshlayman hozir. Like bosdingizmi? Akalar, bossizlar bo'l, tamam, boshlab yubordim aka. Biroq boshqa qayerdiki? Andijon shahriga. Andijon shahriniki. Yili qan, yili necha? 2020 55000 yurgan toza. Petmo ham yo'q bular. Rextopka ham yo'q. Aka hovlar. Ana. Ana. 10 oylik tanirovkasi bor. Pulti bor, mas namrotlari tayyor, Nexen balonlari bor. Narxini aytib qo'ymang faqat, oxirida aytasiz. Tanirovkasiga ruxsati bormi aka? 10 oy qol dedingizmi? Bratlar, tanirovkamizga ruxsati bor, 10 oy qopti. Orqalarga etak razg'ishini kerak emas. Shumka deb aytib o'tdi eshigini. Так, краска тоза, пятно ям ёк, рихтовка ям ёк. Пробеги на качай дис бой аки? 55000 пробеги ларамыз бор. Позиция 3, 3-чи позиция. О, автомат коробка турып мана аки холды. Оларда АБС, хамма шарт шароитлары болады. Хош, салон ичи, полиглары бор, лёнум кылынмапты, сильнарамы заводский холатты, лукларамыз бор. Луклары холатлары. Хамда, кысым салон ичи. Аки, коробка ходовой. Хамма ёгы тынык. Yedi, 22'nin vidini birer yaptı, holati zor yaptı. Aytib o'tdim, 4 ta shumga razmerlarimiz 15. 4 ta balon yapma yangi maka. Ana akalar, qimmat balon. Bittasini qo'ying pultini. Orqani ochib qo'ying. Orqa tomondan ko'rinishlari. Yaxshi, 4 ta balon bir xil deb aytdi, holatlari zo'r edi. Gazimiz yo'qmi aka, yo propan bormi qanaqadir? Gazlari yo'q ekan. Kicha qurtlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plushet Sadoviy 32. Nalichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Shularning yuragi baqvotdan ekan-da. Mana aka, zapasga tushmaganmi, nima? Zapasga tushmagan pastda. Zapasga tushmagan. Zo'r holati deb aytilyapti. Pollarni ham ko'rsatib o'tdim. Pollar. Xo'sh, boyaga narxi qancha buni? 15 ming dollar kami bor. 15 ming dollar kami bor. Variant bank. Bank beramiz, variant. Bank beramiz, varianti yo'q. Agar bank qilib berishlar ekan, lekin bank varianti yo'q. Naqd pulga 15 ming dollar kami bor. Aka, Toshkentdagi mashinalar. Andijondagi Toshkent propiskadan. Lebo hujjati bo'laveradi deganlarning. Bo'y hujjati bo'laveradi. Toshkent hech kim kutish hojati yo'q, hammasi o'zidan bitiladi. Hammasi agar Andijon shahrida bitiladi. Xo'sh, narxini aytib o'tdingiz-ku, so'ragani qancha bo'ldi buni bugun? 14200 ga bermadi. 14200 dollarga berishmayapti. Aka, bular Hasan Husanmi? Ma'nosi? Bu 23. 23, bu Husan ekan-da bu, ha? Akalar 23 ekan. Aka, nimasini so'ray buni, ayting. Buni qurilovoy tanirovkasi bor. Qancha qoldi? Necha oy qoldi? 10 oymiz. 10 oy ruxsatimiz qopdi. Pasti seligo akalar. Keyingi yilga, bu yil oxirlariga tugab qoladi. Xo'sh, baloni bor, yangi. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Aka, necha foiz tanirovkaga urib nima qilingan? 100 foiz deymi? Aka, holar. Aşağı içki orada durdu da, çünkü hayran böyle söyleyelim. Bana o adlarını görsatıp ötemem. Aka, beri orayı, malum adlar aktif et orayı. Şu 2023, 15 bin yürüyen. 15 bin yürüp koyuptu, toza. Kaysa ay bu? Kaysa ay gibi benim bana herkese lukları geçir. Bor avtomat karup ki. Hoş, üçüncü pay ise? Üçüncü pay ise. Bunda şunkası yok yine, yine hoca ki? Balonu bor. Orka tamamını kulup. Mayla ki, açmayı koyuramız. Xo'sh, orqa tomondan ko'rinishlari bu. A, bo'ldi aka, ochish ham shart emas, o'sha yangi mashina-yu. Yangi mashina aka, hozir yangi mashina o'sha nima qilib qo'yasizlar, pristavat qilib qo'yasizlar, holatlarini qanaqaligini. Narxi? Narxi buni 17 ming. 17 ming dollar. Kami bormi? Ozgina tushib beramiz. Aka, qarang, neujeri, mana ikkita Hasan Husaningiz bor ekan, bitta oqi bor ekan. Oqiyam. Bittasini variantga bera olmaysiz Anjonlarga. Bera olamiz bir ikki oy, bo'lsa ko'pga bera olamiz. Tilmo qilsinlar, xullas, rostroq olaman degan odam bo'lsa, aka, hozir uchalasidan bittasini hech bo'lmasa ajrini qilib beraman deyilyapti. Xo'sh, buni so'rashdim aka. Qancha qilishdi bu? Ayting narxini hozir. 16,5 ming. Akalar, yangilarni 16,5 ming qilishyapti ekan bozorda. Aka, bozor ko'tarilib qolgan mana jentlar narxlari.
Akıllı mı? Mavi her bazor, bazordan bazor kütarlı yaptı ki. Centre yok mu? Centre yok. Salon yok. Şimdi özümüzdekiler gelip ayıp bu arada. Ne dediğim salon çıkıyor. Bir de dizini kör. Hürmetli vatandaşlar, Mahmudjon kanalının kadri ve abunaşları. Sizler de Tashkent Motors'tan dostlar. Cüdayım katta partiye giden. Görürken bu sefer dostlar. Jack M3 bu biznesmen akalarımızga xususiy bog'chiz bormi? Hammasi kerak edi. Xolislar kattaroq do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desiz, vadavoz bor do'stlar. Kran desizlar, kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desizlar do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'tan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar, tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Bizni videoda shu ochilgan videosini o'zimizlar qilatdi. Ajini umuman bilmadim akalar. Gapirsam xullas ko'p hali siyosatga aralashib qo'yma, ko'p gapirib qo'yishim mumkin. Shuning uchun hammasi ko'zimiz aytdimiz. Shu ochildi hamma agom. Dabit ashnaqa. Mashin janjal. Xo'sh, keyingisi aka? 2022. Zadning bit kamerasi bor. 22. 28 ming yurgan toza. 28 ming yurgan toza. Kraskamiz ham yo'q. So'ramay, betno ham umuman yo'q. O'ta go'zal. Nimasi bor aka ustanovka qilinganlardan gapiring. Ustanovka qilingan ashti bunda hech narsasi yo'q. Rulu bor. Anaqa Tesla nimasi bor? Tesla monitor. Yo'q, anaqa video registratori bor. Ha. Shu. Gazi ham yo'q-a buni? Gazi ham yo'q. Tayrovkamiz bor ekan, shunga qilinmagan ekan. Avtomat ko'rinib juda go'zal. 3-chi paysa aka. 3-chi paysa. 3-chi paysa aka, xudo salon qismi. Avtomat korobka bu tomonga o'rnashari poligi bor. Meni o'lib qilinmagan sizning xodlarimiz zavodski holatda. Hamda orqa tomondagi ko'rinishlari. Buni qancha aka? Luklari bor ekan. Buni 16 mingdan kami bor. 16 ming. 16 ming dollar kami bor. Yaxshi. 28 ming yurganmi? 2022 28 ming yuribdi. Xo'sh, bu yurmagan ekan-da dasha? Ha, 28 ming toza. Ha, beraman degani qancha ekan buni? Buni kelishamiz 15 yarim ning atroflariga beraveramiz. 15500 dollar atroflariga berasiz aka. Bunga ham ajrini qilib berasizmi aka? Pul yetmay qolgan joyiga uyda buqami yerimni sotib pulini qilib beraman deganlarga ham ajrini qilib beraman deyapti. Mashina asakanikimi? Andijonniki. Andijon shahrinniki. Xo'sh, telefon raqami aytasizmi aka? 93-lik. 787. 22-27. Akalar, bu telefon raqamlarimiz ikkala qora Hasanovdan jentraga hamda mana shu oqiga bo'ldi. Mashinalarni pulni obzorni qilmak aka. Xo'llar. Xo'sh, 23-dagi nariga? 23-22 ana aka qolar. Uchalasiga telefon nomer bitta qo'yadi. Aka bozoringiz bersin charchamang. Aka qolar, davom etamiz. Jentralarni so'rab-so'rab ekalarni ketamiz. Qorasi kimdan ekan? Boyaga sizlarmi qorasi? Qo'shib qo'yaymi YouTube ga boyaga? Qo'shing. Tanrovkasi bormi yo'qmi buni oldida? Yo'q. Yo'q ekan, yil nechchi boyaga buni? 23 aka. 23 probegimizchi. Probegimiz 5000 aka. Tozda yangi banonlari bor, poliklari bor. Paysa birmi? Paysa bir. Birinchi paysa. Qaysi ochiqdi bu aka? Ushbu Ka'batulloh ko'rinishidagi islomiy hadiyalarimizni yaqinlaringiz uchun tavsiya etaman. Xohlovchilar uchun ushbu ko'rinishdagi sovg'alarimiz ham bor. Ushbu qutilarimizda Qur'oni Karim, tak qismida hamda joynamoz, mushkambar, tasbih, zamzam sularigacha bor. Eng asosiysi, arab tilini yaxshi o'zlashtira olmagan birodarlarimiz uchun Qur'oni Karimning kiril tili o'qilishi ham berilgan. Bu orqali siz Qur'oni Karimni ham arabchada, ham o'zbekchada bemalol o'qishingiz mumkin. Ota-onangiz uchun maxsus tayyorlangan sovg'alarimiz ham bor. Eng asosiysi, ushbu sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz sizning xonadoningizgacha inshaalloh yetkazib beramiz. Ol tomondan ko'rinishlari. Petno yo'q a boyaka? Toza. Sarapinasi ham yo'q. Sarapinasi yo'q ekan, sherik qilib kelar qilib so'ramay qo'yavordinglar. Ustanovka qilingan narsasi bormi aka bunga? Ustanovka nima yo'q. Gazmi, monitor panitormi, nimadirmi? O'zim zavodga narsalarim, monitorlar bilan chiqdim. 10-oy, 2 oy o'tdi. 10-oy aka xollar, 2 oy oldin chiqqan avtomashina ekan, mana salon qismi. 5000 lizak yurganini 5000 yurishdi, magnetofonlari bor aka. Zavodskoy magnetofonlardan chiqqan, orqaga tonirovkasi bor aka. Aka o'tiravering, siz o'tiravering.
Bitta olib qo'yaman xolos. Polning orqa tomonidan ko'rinishlari. Aka passajir tomonidan ham poliga bor ekan-a. Sidinalarimizga chiqovlar taqilgan. Mashina kardinal chiqib qolgan, lekin linonim yo'q ekan-a. Linonim yo'q. Sidinamizga chiqovlar taqib qo'yishibdi. Xo'sh, mashina qayerdiki? Asakaniki. Orqa tomondan ko'rinishlari. Bratlar, mashina yangi, shuning uchun orqasini ochtirmadim. Xo'sh, metani yo'q ekan. Gaz bo'lib olmagansizlar, yaxshi holatda. Eng narsa olinmagan. Yangi mashina yo'q aka. Salondan yurish 5000 yurishi bozorga olib chiqishibdi. Xo'sh. Narxi 14 ga naqqa beramiz, undan kam yo'q. 14 ga shtiriga. Shtiriga beramiz. Bratlar, shtiriga 14 ming dollar deyapti, undan bir tiyin ham tushmas ekan. Aka, asakaylarga bormi bir naqd nimasi, variant, bank? 7-8 ming pulga borgan variant ham qilib beramiz. Aka, xolalar, 7 ming, kamida 7 ming bo'lsinmi boy aka? Kamida bratlar 7000 dollar pulla bo'lsin ekan, 6 oygacha variant qilib qo'yib beraman deylar. Bu dolga Andijon shahrigami, Andijonlagami? Yo, Namangan, Farg'onagami? Andijonlagami. Faqat Andijon viloyatiga aka xolalar. Qayerdan bo'lishlari qat'i nazar, Adir tomonmi, Tog' tomonmi, shahar qoq markazidami 7000 dollar pulla bo'lsa, 6 oygacha variant qo'yib beraman deylar. Aka, telefon raqam. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 90 757 33 13. Aka, sog' bo'lasiz, charchamaysiz. Rahmat sizlarga. Bratlar, davom etamiz. Bular yo'q sizlardan emasmi? Kimi kiyosi bu? Boyga qo'shib qo'yaymi? Ye, xo'sh, nimachi? Narxi qancha buni? 23 narxichi? 15800. Aka, xolalar 23 15800 deyapti. Aka, sizlardanmi bu? Sotildim. Sotildimi aka? Diskasiga nima deysizlar, hurmatli obunachilar? Onasidan ensa mustangni diskani qo'yib qo'yishganmi? Qancha ketdi boy aka bu? 10700 sotdik. 10700 sotildi. Yil nechi edi? 16. Bratlar, diskani qancha bo'ldi aka, sir bo'lmasa? 1000 dollar. 4 juppa. Aka, xolalar 1000 dollarga o'sib ketgan ekan. Baloni bilan da, ha? Mashinasini so'ramoqchiman. Ferrari diskalar qo'yib qo'yishibdi. Yaxshi aka, yaxshi kunlarga ishlatdilar pulini. Ha, sotildimi bu? Ha, sotildi. Ha, shunga pulni bo'lgan ekan da, ha? Mana bo'lmasa. Uni razishiyasi bormidi? Hamma yo'q bor degan. Haydi katta bolalarni mashinasi degan-da bu, ha? Ana aka xolalar. Bunni salon qismlarini ko'rinishlar. Amaki, siz oldingizmi? Qayerdan samaki? Bulog'dan. O'zimizga kelgansiz-ku. Gapirib qo'yaymi bulog' xalqiga. Mana bo'lmasa. Yaxshi kunlarga mining, nima qilasiz endi? Zaksga chiqasizmi? O'zimizga minib yurganmi? Yosh katta degan ko'ngil yosh ekanda hali ham, ha? Diskalarga qiziqib qolibsiz-da. Ana aka xolalar, mening chiqib ketish kerak ekan, joy yo'q. Orqadan ham ko'rsatib qo'ying, 600 nomer. Bo'ldi, gap yo'q. Nomerlari xuddi o'ysa qoladigan, yo'q qoladimi o'zi? Qoladi. Ye, ana bo'lsa. Nomeriga cho'lar ekan aka xolalar, 600 nomerlari ostida. Mana desana. Zadni vitkamerlari ham bor degan-a? Hamma ham bor. Mayli boy aka, yaxshi kunlarga mining endi. Aka xolalar, cho'tkaga razmer necha edi buni? 17. 17 razmerlar osti dedi ekan. Xo'p, aytamiz. Boyga qo'shib qo'yaymi buni? Sotildimi yo? Sotildim aka buni. Oldinglarmi? Qanchaga oldingiz aka? 12 ming. 12 ming. Yo'l yo'q chiqib keta olmayapsizmi? Yili necha edi o'zi buni? 21. 21. Probegchi? 58. Toza ekan mashina? Toza. Toza. Yaxshi kunlarga mining aka. Inamarkan rolni qo'yib qo'yishdi yo? Ayra aka. Xo'sh, Gentra egasi yo'qmi akalar buni? Assalomu alaykum. Sotildi bu. Bu ham sotildimi? Qancha ketdi aka? 16. 16. 23 mi? Aka, bu dakmi, bulugmi? Aka, xolalar, mana uzoqdan qarasa qoraga o'xshaydi, mana aka. Tayaga ishlar mana dakmi bulug. Lekin qoradan arzon aka bunning narxi? Chitcha arzon bo'lib qolyapti. Chitcha arzon. Yaxshi, aka, yaxshi kunlarga mininglar. Sotilibdi. Xo'sh, Gentra bormi? Gentra bir o'rish deganlarida. Egasi bormikin buni? Akalar, sizlardan emasmi? Egasi yo'q. Sizdan bo'y aka? Akamizdan. Akamizdan. Reklama qilib qo'ymoqchimi YouTube'ga qo'shib? Narxini olsin. Yil nechi buni? 22. 22-yilda ishlab chiqarilgan. Telefon nomeri bilasizmi bu akani? Xo'sh, 22. Kraskachi? Toza. Toza. Pedno ham yo'q ekan daji. Ey Allohim, qaringlar. Luklari bor ekan. 30 ming? 9 ming yurgan ekan avtomashinamiz. Avtomat korobka. 16 yarim kam bormi? 16 yarim dollar kam bor. Paysa nechi? 3mi? 3-chi paysa bo'lishi kerak deyilyapti. Pastda polik bor. Endi nima qilinmayapti? Siniyamizda chiqovlar bor. Old tomondan polning qismi ko'rinishlari. Monitori bor ekan. Nima? Xo'sh, shumkasi yo'q ekan. Bo'l, kirib ketaman. Bu tomondan ko'rinishlari.
Aga sizdami? Bizdanmas. Xo'sh. Aga? Telefon raqamini bilmaysizmi buni? Boy aka. Telefon raqamini bilmaysizmi? Telefon raqamlari yo'q ekan. Akalar gazlarimiz bor degan. Narxini qancha deydiz o'zi buni? 16.5 ming kam bor ekan. Egasi nomerini bilganingizda qo'yib berardim aka. Hozir Nodir aka. Davom etamiz. Aka hozir shu olib tushaman. Nega pastga? Hali biz nomering chiqib ketadi. Bo'ldi aka, boraman. Unda Telegramga tashlab qo'ying aka videosini, video qilib. Aka mashina nima qiling? Ayol kishi minganimda, hozir 19-inchi kun tug'ilgan. Akalar qo'shib qo'yaymi sizlardanmi? 50 nechi bo'y aka buni? Narxini aytib qo'ymayapti bo'y aka buni. Narxini aytib qo'ying, qo'shinglar. 20 22 bozorlar bersinlar-ku. Akalar 22 ning 16.5 ming dollar kam bor deyapti-ku. Xo'sh, ma'lumot o'rnini bilib qo'yasizlar. Boy aka sizlardanmi bu? Xo'sh, bo'yim yetib kelgan aka. Yil necha o'zi? Beramiz qadar. Ha, narxini aytib qo'ying yili bilan. 23. 23 narxichi? 17 ming. Mersollari bor ekan. Bozorlar bersinlar-ku. Akalar davom etamiz, so'rab. Hojaga qo'shib qo'yaymi? Yutib kelganlarga qo'shib qo'yaymi? Yo'q, yo'q. Yil necha o'zi buni? Yine ne çiğdi? Narkıçı? $16,000 aki kola nark. Vay aki bozorla birsin. Hoş aki de malumat yerine bilip veriyorsan. Yine bunlar narka sürü bitip gitti. Bu egası yok mu? Hoş koyayım aki. Yütüke hoş koyayım mı? 22. ilişki yap çıkardı yine aki. Kiraz kaçı? Kiraz kenarı toz eken. Ortamana görünüşleri. 15.5 ming aka. Tayrovga ruxsati bormi? Bir nomer qo'yasizmi, qo'ymaysizmi? Nomer, telefon nomer. Qo'ymay qo'yaramiz ekan, lekin avtomat korobka ekan, monitorlari bor ekan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Bratlar, nomer qo'ymasa, patronni ko'rsatish hojati yo'q. Mayli, davom etamiz. Egalaridan so'rab. Egasi yo'q. Aka, egasi yo'q buni, sizlardan emasmi? Xo'sh, qo'yaymi aka, yutib reklamaga? Xo'sh, egasi uzoqda. Aka qo'shib qo'ying buni desam ko'bultu. Ko'bult. Oo! Yeri necha? Luki bormi? Yeri necha uni boy aka? 20. Probekchi. 171 ming? Kraskachi? 130 ming yurgan ekan. Kraskasi toz ekan. Old tomondan polni ko'rinishlar, luklari bor ekan. Ustanovka qilganmisiz bu narsaga bunga? Shunga bo'lgan tonirovkaga ruxsat. Qancha qoldi ruxsat tonirovkaga? 7 oy ruxsati bor ekan. Uni monitorlar ustanovka qilib qo'yishibdi. Orqa tomonda ham shu nimalari bor, shunga qilinibdi, tonirovkalari bor. Ana och aka, gazi? Gazi yo'q, toza. Gazlari yo'q aka, xolir. Xo'sh. Faqat benzinga mosh. Narx qancha aka buni? 13.5. 13.5 ming dollar kam bormi? 200 so'm tushib berishar ekan mana aka. Ochiqmi aka bu? Mana akalar polni salon qismini ko'rsatib o'taman, ko'rinishlari. Aga variant bank. Anjonga. Bankda bo'ladi. Bank berasizlar-a? Varianti yo'q. Aka ular bank yo'nalishlari gaplashishlari mumkin ekan, varianti yo'q. Telefon raqam qo'yasizlarmi aka? 93. 93lik. 551. 551. 0277. 0277 bozorlar bersin. 967 67 67. Mayli aka, bozorlar bersin. Agar davom etamiz, savollar sizlardan emasmi aka? Egasi yo'q. Xo'sh, gendralardan ko'ramiz. U yerdagi xonlar nimasi turibdi? Zangori ko'kmi bu? Aka sizdan emasmi bu? Egasi bormi? Xo'sh, bitta narxni so'rab o'tib ketaylik aka mashina. Aka qo'shib qo'yaymi YouTube'ga? Yil necha o'zi buni? Qaysi oy? Masho chiqqan, narx qancha ekan? 16.5 ming kam bor. Aka 16.5 ming kam bor. Sizga nima deb yozilgan aka bunga? Sonkinda. Sonkinda bu. Sonkinda bu deb yozilgan ekan. Xo'sh, telefon raqam qo'ymaysiz aka? Sotilib ketam bugun. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mayli. Davom etamiz. Aka sizlardan emasmi bu? Egasi yo'qmi? Egasi yo'q. Xo'sh, akalar 20 3 ekan, probek 230 yurgan ekan, paysa 3, kraskasi toza, ABS tormozlari bor. Xo'sh, benzini bor ekan, gazi yo'q ekan, 17800 dollar kam bor. Sveti qor ekan, varianti yo'q ekan. O'qib bergan asab aka xolar, bu ma'lumot o'rnini bilib qo'yasizlar, egasi yo'q bo'lsa ham.
Ana, maşallah bu tamamen görünüş. Uş. Sizlerden bu ayak bu? 2023 yıl. 9700 TL bo'lgan zavod gazi bor ekan. Xo'sh. Narxi qancha maki buni? 14.5. 14.5 kg qamiz qo'yib qo'yaymi? 14.5 dollar kam bor ekan. Qaysi oy chiqqan bu? 7-oy. 7-oy chiqdi. Gaz qo'ymagan, gaz bor ekan o'zi? Zavod suvi gazi bor ekan bular, birodlar. Mana salon qismi. Ko'rinishi, polni holatlari, orqa tomonlari yappa yangi holatda. Her bir obunachim uchun yappa yangi jenerallar zavoddan xudo xolasa nasib qilsa. Mana. Faqat pul qop to'lgandan keyin zavodga borib urush-janjal qilmanglar. O'chirib ber menga shart ham berdim. Buna sizlar narxni holat ko'tarilib ketaveradi. Agar telefon raqamlari 97555252 raqamlarga telefon qilaveradi. Beraman deganingiz qancha shey buni? Boy aka? Akam 2000. 14 ming dollarga berasiz. Mana, aka bozorlar bersin. Biratlar 14 ming dollarga beraman deyapti. Telefon qildim mana. Yaxshi. Bu yoqda jentralar yo'q, kobutlar. Akalar, menimcha jentralar bu tomondan olib tugatdim. Kobutlarni olamiz endi narxlarini, polni, navestaga kirilichi bu tomonlarga. Aka sizlardan emasmi bu? Yo'q, yo'q, sizlardan emas. Egasi buchi. Qo'yga sizlardan emasmi bu? Xo'sh, ulardan emas. Akaqollar, xullas shuna qilib videomiz yakunlayapman. Bugun e'tiborlarga faqat jentra narxlarini namoyish etdim akaqollar. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Kanalga kommentariyasi ukam to'g'riga period deb yozib qo'yasizlar. Akaqollar, jentra narxlari nima deb o'ylaysizlar? Kommentga yozib qo'yinglar. Arzonmi, qimmatmi? Menga vabshe bor, silishkim kundan-kunga har bozorda narxlar oshib ketyapti. Hamma shu avtosalonda berilgan shartnoma oqibatida akaqollar. Shartnoma berildi, hamma borda xalq uydi deb to'polon qildi. Uje narxlar ko'tarilib ketyapti. Ana masalan, like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lsangizlar, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan bugun Zo'r bozor 2 kanal bo'ldi yoki Mahmudjon kanalda akaqollar videomiz chiqadi. Ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.